Alo, Abduxoliq. Assalomu alaykum, labbay akajon. Moshkichirni bilamiz, kaboblarni turi ko'p. Choyxona palovdan ham to'ydik. Shovla yeylik, iloji bormi? Muammosiz akajon, keling birga tayyorlaymiz. Zo'r-ku. Iya, hamma narsa tayyor ekan-u. Tayyorlab. Amin. Sizga kuch-quvvat, shovlamiz chiroyli chiqsin. Allohu akbar. Shovla, qozoningni kovla. Xo'p, beradi. Bismillah. Bismillah. Abduxoliq, shovla pishdimi? Tayyor, hozir suzaman. Akajon, marhamat. Gap yo'q. Hurmatli yaxshi taom ishqibozlari, hadeb choyxona, osh, kabob devermasdan shovla ham yeb turinglar.